Boysundagi Mustaqillikning 25-yilligi konidan yana vodorod sulfiti sizib chiqmoqda. Piskentdagi mahkum koloniya xodimlari tomonidan qiynoqqa solindi. Bog'chalarda bolalar yana kaltaklanmoqda. Assalomu alaykum. Haftaning eng muhim yangiliklari Rost24 dayjestida. Boysundagi Mustaqillikning 25-yilligi konidan yana vodorod sulfiti sizib chiqmoqda. Mustaqillikning 25-yilligi konidagi 202 sonli quduqda vodorod sulfiti otilishi yuz bergan. Bu haqda Energetika vazirligi xabar berdi. Ayni damda tabiatga ziyon yetkazmaslik va havo ifloslanishining oldini olish maqsadida quduq yoqib qo'yilgan. Hodisa oqibatida hech kim jabrlanmagan. Qayd etilishicha, hozirgi vaqtda ushbu vaziyat hamda yong'inning kelib chiqish sabablari o'rganilmoqda. Bu haqdagi batafsil ma'lumot ishlar yakunlangandan so'ng ma'lum qilinadi. Hozirda Mustaqillikning 25-yilligi gaz konini o'zlashtirish jarayoni o'ziga xos murakkablikka ega bo'lib, bu yerda xalqaro tajribadan foydalanib kuchaytirilgan nazorat choralari amalga oshirilmoqda. Eslatib o'tamiz, o'tgan yili 1-sentyabr kuni Mustaqillikning 25-yilligi koniga qarashli 604-sonli quduqda burg'ulash ishlari olib borilishi vaqtida texnologik jarayonning buzilishi oqibatida oltin gugurt gazi chiqishi kuzatilgandi. Piskentda mahkum koloniya xodimlari tomonidan qiynoqqa solindi. Toshkent viloyati Piskent tumanida joylashgan 50-son manzil koloniyada jazo muddatini o'tayotgan mahkum koloniya xodimlari tomonidan qiynoqqa olinib, so'ng asossiz ravishda intizomiy bo'linmaga joylashtirilgan. Bu haqda u Oliy Majlisning inson huquqlari bo'yicha vakili Ombudsmanga murojaat qilgan. Ombudsman axborot xizmatining ma'lum qilishicha, mazkur holat joyiga chiqib o'rganilganda mahkum Piskent tuman shifoxonasiga joylashtirilganligi hamda shifokorlarning xulosasiga ko'ra, uning bosh va ko'krak qismida lat yeyish alomatlari borligi aniqlangan. Ishga oid hujjatlar o'rganilganda mahkum intizomiy bo'linmaga 2025-yil 27-fevral kuni joylashtirilgan va unga 10 sutkaga intizomiy bo'linmaga kiritib qo'yish haqida qaror qabul qilingan. Ushbu qaror Toshkent maxsus prokurori tomonidan o'rganilib bekor qilingan hamda koloniya ma'muriyatining harakatlari Jinoyat ijroiya kodeksining 105-moddasi mahkumlarni intizomiy jazolash shartlari va 111-moddasi qo'pol tartibbuzarlik tushunchasi talablariga zid deb topilgan. Bildirilishicha, mahkum 6 kun davomida asossiz ravishda intizomiy bo'linmada saqlangan. Uning huquqlari va erkinliklari buzilgan. Shu sababli Ombudsman tomonidan qonun talablari buzilishiga yo'l qo'ygan xodimlarga chora ko'rilishini so'rab O'zbekiston Respublikasi Bosh prokuraturasiga nazorat xati kiritilgan. Chiqindilardan elektr energiyasi ishlab chiqariladi. O'zbekistonning bir necha viloyatlarida qattiq maishiy chiqindilarni yoqish orqali elektr energiyasi ishlab chiqariladi. Bu haqda Prezident qarorida ma'lum qilindi. Qarorda hududlarda ekologik vaziyatni yaxshilash, chiqindilarni qayta ishlash sohasiga zamonaviy yechimlar va texnologiyalarni jalb etish orqali elektr energiyasi olish maqsad qilingan hamda elektr energiyasi loyiha kompaniyalari tomonidan 30 yil davomida o'z energiya sotish aksiyadorlik jamiyatiga kafolatlangan tarzda sotiladi. Shuningdek, 2025-2027 yillarda investor va loyiha kompaniyalari viloyatlarda ishlab chiqarish quvvatiga ega uskunalarni ishga tushirishni ta'minlaydi. Xususan Toshkent viloyatida kuniga 2,5 ming tonna chiqindilar termik usulda qayta ishlanib, 390 million kilovat elektr energiyasi ishlab chiqariladi. Farg'ona, Qashqadaryo, Namangan, Samarqand va Andijon viloyatlarida esa kuniga 1,5 ming tonna chiqindilar termik usulda qayta ishlanib, 240 million kilovatgacha elektr energiyasi ishlab chiqariladi. Bog'chalarda bolalar yana kaltaklanmoqda. Toshkent viloyatidagi xususiy bog'chalardan birida bolalar kaltaklanayotganligi aytilmoqda. Aniqlanishicha, bog'cha xodimlari bolalarni shkaf ortiga o'tkazib, kameradan yashirgan holda kaltaklashgan. So'nggi kunlarda zo'ravon bog'cha tarbiyachilari kun mavzusiga aylanmoqda. Hilola Umarova ham tarbiyachilar ustidan juda ham ko'p shikoyatlar kelib tushayotgani haqida aytib o'tgandi. Eng achinarlisi, bu kabi holatlar barcha viloyatlarda kuzatilmoqda. Xorazmda bog'cha tarbiyachisi bolalarni tepkilagan holda tayoq bilan urib mashg'ulot o'tgan. Toshkentdagi bog'chalardan birida xodimning qo'pol munosabati sabab bolaning qo'li singan. Yana bir bog'chada bolalarni qo'rqitib qo'pollik qilingani aniqlangan. Andijonda esa bog'cha bolasi kaltaklangan. Tarbiyachilarni bolalarga nisbatan kuch ishlatishga, ularni haqorat qilishga nima majbur qilmoqda? Kam maosh yoki ko'p ish yuklamalarimi? Yuqoridagi holatlar yuzasidan tegishli organ xodimlari tomonidan surishtiruv ishlari olib borilib, muammoning sababi o'rganilsa maqsadga muvofiq bo'lar edi. Toshkent va Samarqandda sifatsiz yoqilg'ini AI92 va AI95 deb sotgan ayoq-qishlar aniqlandi. Raqobat qo'mitasi hududiy boshqarmalari hamda tegishli tashkilotlar bilan hamkorlikda avtomobillarga yonilg'i qo'yish shoxobchalarida sotilayotgan avtobenzin sifati bo'yicha nazorat tadbirlari o'tkazdi. Toshkent viloyatidagi Black Gold Energy MCG AI92 va AI95 va Safo
Max Oil MCG AI92 shoxobchalarida sotilayotgan yuqori oktanli avtobenzinlardan olingan namunalar davlat standarti talablariga mos kelmasligi aniqlandi. Samarqand viloyati Jomboy tumanidagi Happy Oil MCG ga qarashli Ayoqishda sotilayotgan AI95 markali avtobenzin sifati talabga javob bermasligi ma'lum bo'ldi. Tekshiruv natijasiga ko'ra, qo'mita hududiy boshqarmasi tomonidan iste'molchilarning huquqlarini himoya qilish to'g'risidagi qonun buzilishi alomatlari aniqlandi. Ushbu holat bo'yicha 3 ta xo'jalikka nisbatan ish qo'zg'atilib, jami 22 million so'm mablag'ni iste'molchilarga qayta hisob-kitob qilish to'g'risida ko'rsatma berilgan. Tosh shahar Transxizmat sobiq rahbari 7,5 yilga qamaldi. Tosh shahar Transxizmat sobiq rahbari Anvar Jo'rayev va uning o'rinbosari davlat mulkini talon-taroj qilish, mansab soxtakorligi kabi moddalarda aybdor deb topilib, 7,5 yilga ozodlikdan mahrum qilingani aytilmoqda. Ma'lumot uchun, ushbu sud jarayoni 2024-yilning 23-sentyabr kuni boshlangandi. Hozirda advokatlar apellyatsiya shikoyatlari kiritgan. Hafta davomida sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabarlarimiz shulardan iborat edi. Bizni kuzatishda davom eting.